Keyin man bu atirni o'zim ishlatib ko'rmaganmanu, но hidlab ko'rganman hidini, judayam o'zimga yoqqan. Manga нежный, shunaqa gulli, цветочный aromatlar yoqadi, judayam yoqqan, tavsiya qilaman. Bu ham parfyum, ancha turadi badanda. Keyingisi bu Love Potion Cherry on Top. Bu ham yangi atirlardan biri. Hidi olcha, shokolad, прям olcha, shokolad hidi, judayam приятный. Bu ham parfyum, так что ancha turadi badanda. Va mani sevimli parfyumim, oxirgi paytda прям любимчик bo'lgan parfyum bu Mir Jardani Floral. Judayam sevdim shuni, hozir ishlatyapman yozga. Parfyum, ancha turadi hidi va shunaqa gulli, shunaqa приятный aromat, judayam yoqdi. Agar gulli, shunaqa shirin aromatlarni yaxshi ko'radigan bo'lsanglar, то mana shuni tavsiya qilaman. Ham bu parfyum mani kiyimimda ham, вообще badanda ham ancha turadi.